Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Uzuboy kanali do'stlar. Bugun bizlar FC Mobile'da yangi It's the Most Wonderful Time Festi Fixtures degan yangi sezonni ko'rib chiqamiz do'stlar. Bu hozircha boshqa akkaunt, ya'ni Musor 96 urovli Musor akkaunt do'stlar, mana hech balosi yo'q. Faqat nima desam bo'ladi, kuchsiz o'yinchilar bor va bizda albatta bu akkauntda biz hozir ko'plab olmoslar to'plab pak ochamiz do'stlar. Hozircha bizda 11 ta olmos bor va biz 7,5 mingtalik pak ochamiz do'stlar va bu 111 dan 115 gacha va bizda kimlar kelibdi? Qani Storm kelibdi, xo'p, Charlton, Hazard, Declan Rice, Saka, Haaland, Rush, James Pickford va shunga o'xshash juda ham zo'r futbolchilar kelgan do'stlar. Va biz birinchi qo'lni ochamiz va bitta 20 ga yurdi do'stlar va bu menimcha 111 o'yinchi bo'lsa kerak do'stlar. Ochildi do'stlar. Menimcha aniq 111 o'yinchi bo'ladi do'stlar. 100% Angliya, SB, Aston Villa va aytganimdek 111 Kansa. Xo'p, yana bizlarda hozir 4400 ta olmos samaset bor va biz bunga 3000 talik pak ochamiz do'stlar. 30. Menimcha 113 ta yurmadi ham do'stlar. Yursa 20 ta yurgan bo'lardi. Yurib ketdi. Niderlandiya, SB, Albion. Stam tushishiga jicha qoldi do'stlar. Prizonlar yurmoqchi. Mayli do'stlar, nima ham derdik? Bizlarda bu yoqda yana kimlar, nima qanaqa paklar? 109 dan 115 gacha. Xo'p, bu yerda yangi Record Breaks'ning eventi, bu yerda yangi o'yinchilari Pogba, Cristiano va bu yerda Pele kelgan do'stlar. Hop, bu yerda ham pak bor ekan. Shart to'plam, rankaplar. Bu yerda liganiki. Ligadan bizda bir tiyin ham yo'q do'stlar va biz birinchi o'yinimiz oshirib yana olmos to'plamini olamiz. Mana 99 o'yin bo'ldi, yaxshi degani. Bellingham mana Jude. Hozir akkauntimni o'yinchilarni olgandan keyin sizlar bilan Festi Fixtures eventini ko'rib chiqamiz do'stlar. Nimalar bor? Men o'zim akkauntimda ochganimda umuman omadsizlar tushdi do'stlar. Va bitta Liboy, bitta Mustang degan ligaga kirdik. Join League, ana shu samaset beryapti menimcha. Ana Join League ligaga qo'shildik va biz bu yerda tekinga 107 dan 115 gacha ochsak bo'ladi do'stlar. Va juda kutamiz. Va mana do'stlar, hamma narsani qilib oldik. 107 dan 115 gacha pak ochamiz. 40. 107. Aytdim-ku, nima ham deyapti? Questions. Va bizda shu umumiga samaset bersa bo'lmasin. 2000 ta berar ekan do'stlar. Biz o'g'rimizni 100 qilsak. Hozircha 101 bo'ladi deb o'ylayapman. Va 100 bo'ldi mana, agar tirsa, endi yana bunga pak ochamiz.
Ronaldo pakidan ochib ko'ramiz do'stlar. Ronaldodan menimcha 100% bilamanki Musor Simon tushadi. Simon tushadi. Va do'stlar, nimagadir o'zim telefonim nimagadir otib yubordi o'zidan o'zi. Va biz uchun ochamiz do'stlar. Hop, ana bilaman Simon 109 tushadi yoki Aduba tushadi. Do'stlar, Aduba tushadi yoki Simon davay. Aytdim-ku. Atabulu tushdi. Nima dedim do'stlar? Musor tushadi dedim. Festivixersga kirib ketdi. Bu yerdan tekinga Henry olsa ham bo'ladi do'stlar. Yana o'xshamaslar. Şöyle de durursun ki. Biraz veriyorum. Gelmiş. Neden kapımız 200'deyken yaxshi. Ana. Yana samaslik beradi do'stlar bizga. 1-2 bo'ldi do'stlar. Bu yerda biz Buni anaqasini ko'tarib qo'yish kerak, yo olmas kerak bizga do'stlar. Nima? Ataganimcha bitta 500 ta olmos. Bu nima qilaman bu? Unda festival fishes ko'rsatib o'taman do'stlar. Welcome bo'ladi, biz bunaqa narsalarni o'ynab, mana bunaqa samasliklarni to'plashimiz kerak. Bu yerda hamma o'zining paklari bor do'stlar. Shu team pakdan 200 dan 500 dan xolos do'stlar. Do'stlar, bitta manaqa Premium tiketidan olsalar, mana Dumalar birdan yozibdi, o'shandan olsalar bo'ladi ekan do'stlar. Biz 25-26 sezonga kiramiz. Bu bölümde bizga asosan match week'larda deb ko'rsatib ekan. Qaysi kuni, qaysi sanaqada o'ynashini do'stlar, uncha qiziq emas. Shu Festivixers event uncha yaxshi emas ekan. O'yinchilar lekin yaxshi. Mana Henry qayta oladi desanglar, shu PL Hall of Fame mavzusiga kirasizlar va oxirida o'tsanglar mana Henry'ni kartasi turibdi.
Shundan kirib ko'raverasizlar va buning uchun mana bularni o'ynab chiqishingiz kerak va biz uni o'ynab ko'ramiz. Короче, do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, hozir men o'shasini o'ynadim. Oxirgisi qoldi do'stlar. Shu vaqt tugayapti, ya'ni ishim bor edi, o'sha yoqqa ketaman hozir. O'shanga keyingi videolarimizda albatta bularni to'liq qilib qo'yaman do'stlar. Xayr, sizlar bilan Zuboboy kanal bo'ldi.